Probatsiya o'zi nima? Bu qanday xizmat? Uning vazifasi nimalardan iborat? Shu savollarga javob topish maqsadida bugun biz Narpay tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya guruhiga keldik. Bugun sizlar bilan o'rganmoqchi bo'lgan probatsiya xizmati haqida ko'pchilik ayrim ma'lumotlarga ega bo'lmasa kerak. Ushbu xizmat ichki ishlar organlarining tarkibiy tuzilmalariga kirib, u fuqarolar bilan bevosita muloqot qiladi va birga ishlaydi. Probatsiya binosi ichiga kirar ekanmiz, bu yerda ish qizg'in kechayotganligini guvohi bo'ldik. Kasbingiz qanaqa bo'lardi? Kasbim haydovchilik, hozir sog'ligim bo'yicha endi haydovchilikda ko'p aloqa qilaman, shunga o'qishim kerak edi bir yaxshi ishga joylashish. Endi Samarqandda qurilish kollejini tashkil qilinganda, anchada malakali mutaxassislar tayyorlaydi qurilish sohasida. Men sizga ma'qulroq buni elektromontyor bo'yicha bir ko'ring, yotoq joy bor, 3 mahallasi ovqat beradi, stipendiya bor, 690 ming stipendiya belgilab beramiz. Ma'qul bo'lsa shunga buyurlama berak sizga. Mayli, men roziman. Jannatga foydam tegsa bo'ldi. Hayot bek qancha yerda qurib qo'yasiz? Assalomu alaykum, qormang. Assalomu alaykum. Bu yerda sizlarni suhbatlaringizni eshitib, yaqinga kelib sizlarga savol bergim keldi, sababi qiziqdim o'zim. Asosiy sizni vazifangiz nima deb iborat bo'lyapti? Bu insonga nima tushuntirib beryapsiz? Men Narpay tuman aholi bandlik moslash markazi mutaxassisiman. Bu kishi Farhod akaga bo'sh ish o'rinlarini taklif qildik. Yoshlar ulug' bo'lgani uchun ustalar to'g'ri kelmayotganlar bor, to'g'ri kelayotgan shukrga hozir taklif qilganimiz Samarqand shahrida qurilish sohasida malakali mutaxassislarni tayyorlash markazi bor. Ana shunga o'qishga yo'llanma beryapmiz. O'qish uchun hamma sharoitlar yaxshi. Elektromontyor kasbi ma'qul bo'ldi bu kishiga. O'sha elektromontyor kasbi bo'yicha 3 oylik o'quv kursimiz bor. O'qib bitirib kelsalar, nasib bo'lsa keyin ishga joylashtirish choralarini ko'rib beramiz. Assalomu alaykum, qormaysizlar? Yaxshimisiz? Suhbatlaringizni ko'rib turibmiz. Hozir juda ham bir ajoyib samimiy suhbat bo'lyapti. Mana shu probatsiya xizmatida turgan xotin-qizlarga qanday imkoniyatlar bo'ladi? Shular haqida bir gapirib o'tsangiz. Biz mana probatsiyada turgan xotin-qizlar bilan doimiy ravishda shug'ullanamiz. Ularda oilaviy sharoitlarini borib o'rganamiz. Mana yaqindagina Omontosh va Shohsanam degan bitta probatsiyada turgan singlimiz bor edi. Mana bugungi kunda unga tikish mashinkalari berildi. Doimiy holda nima qilib nazoratda turdi, juda ham to'g'risi to'g'ri yo'lga qaytib bir nafar farzandi bor. E'tibordan chetda qolib ketmadi, u to'g'ri yo'lga kirdi. Mana hozir mana bu singlimiz bilan ham suhbat o'tkazyapmiz, to'g'risi endi adashgan, boshqa nima bo'lgan. Mana farzandi bor ekan, xudo xolasa mana yangi nima ish o'rinlari bor, bu kishiga ishga ta'minlab, xudo xolasa mana buyruqlarni chiqarib beramiz. Doimiy ravishda probatsiyada turgan xotin-qizlarimizni bandlikini ta'minlash uchun hamkorlikda bandlik ko'maklashish markazi bilan doimiy ravishda ishlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Hozir qarayapman, qo'lingizda yo'llanma bor, menimcha ishga joylashingiz-a? Qayerga joylashingiz siz bo'lmasa? 17-bog'chaga yo'llanma berishdi. Nasib bo'lsa o'qlaymiz, ishlaymiz. O'zingizga ma'qul shu ish? O'zimga juda ham ma'qul tushdi. Suhbatdoshimiz Narpay tuman probatsiya guruhi katta inspektori mayor Sherzod Niyozov. Sherzodjon Zohid, probatsiya so'zining ma'nosi nima? Bu xizmat qanday vazifalarni, maqsadlarni o'zida mujassam etgan? Probatsiya bu inglizchadan olingan bo'lib, sinov degan ma'noni anglatadi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018-yil 7-noyabrdagi jinoyat ijro qonunchiligini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 46-sonli qaroriga asosan 2019-yil 1-yanvardan faoliyat yurita boshladi. Probatsiya bu ichki ishlar organlarini oldingi huquqbuzarliklarni oldini olish bosh boshqarmasi tarkibidagi jazoni ijro etish xizmati negizida tashkil etilgan xizmat. Yangi xizmat. Probatsiya biz shu yuqorida ta'kidlagandek sinov, ya'ni axloq tuzatish jazosi, ozod cheklash, sinov muddati, muayyan huquqdan mahrum qilish, majburiy jamoat ishlari,
Şimdi taşkarı şartı ozat etilgenlerini ham tasarçı nazaratını alıp boramız. Bunda bizge hamkur taşkilatlar, Xotin Qizlar Qo'mitasi, Yoshlar Agentligi, mahalla, ahvoli bandligi, sektorlar yakından hamkorlikda amalga yordam berib kelmoqda. Sherzod Jalzabov, hozir men kiraverishda Samarqand shahridagi Ishga Marhamat monomarkazi bilan tuzilgan ikki tomonlama memorandumga ko'zim tushdi. Demak, probatsiya nazoratidagi shaxslarga kasb hunar ham o'rgatilar ekanda. To'g'ri ta'kidladingiz. Ularda malakali mutaxassis shu sohasi bo'yicha yetishib chiqadi. Uni albatta bizlar o'sha sertifikatiga, o'g'in sertifikatiga asosan aholi bandligi bilan hamkorlikda bandligi ta'minlanadi. Bunda asosan yoshlar o'qib kelmoqda. Berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalanmasdan jazoni o'tashdan qasddan bo'yin tovlab yurgan shaxslar ham uchrab turibdimi? Afsuski bor. 33 nafar nazoratda shaxslar jazolari og'ir jazoga almashtirildi. Shundan 18 nafarining jazosi ozodlikdan mahrum qilish jazosiga almashtirildi. Sherzod Jalzabov, sizlarda korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha ham targ'ibot tashviqot ishlari yo'lga qo'yilganmi? To'g'ri ta'kidladingiz. Mana bunoga kirish tomonida korrupsiya bo'yicha banner tashkil qilganmiz. Biz bu korrupsiya bo'yicha nazoratdagi shaxslarga salbiy illatga aralashib qolmaslik yuzasidan tushuntirishlar olib boryapmiz. Xonalarda ham korrupsiya bilan bog'liq materiallar mavjud, targ'ib o'tishlar uchun. Lekin buni qaramasdan ayrim nazoratdagi shaxslar tomonidan bu korrupsiya bilan bog'liq jinoyatlar sodir etilib kelmoqda. Mana ko'rinib turibdiki, xizmatingizning qanchalik murakkab ekanligini his qilyapmiz. Bir insonni ma'lum bir ish bilan ta'minlash, uni to'g'ri yo'lga solish qanchalik mashaqqat ekanligini juda yaxshi bilamiz. Shu o'rinda bir savol tug'ilyapti. Oilangizga vaqt ajratishga ham imkon topa olyapsizmi? Albatta, oilaga ham vaqt ajratish kerak. Hozirda 3 nafar farzandim bor, turmush o'rtog'im bilan birga ularni ta'lim tarbiyasi bilan shug'ullanib kelyapmiz. Sherzod Jalzabov, mazmunli suhbatingiz uchun rahmat, ishlaringizga omad tilayman. Probatsiya xizmati bugun xalqchil tizimga aylanib bormoqda. Buni sohada olib borilayotgan ishlar misolida ham yaqqol ko'rish mumkin. Siz bugun Narpay tumanida olib borilayotgan islohotlar bilan yaqindan tanishdingiz. Bu ishlar viloyat bo'ylab uzviy davom etmoqda.